اگر این شلو بوده؟ یکی متر. 2,400,000 سوم بود. شو کوچ کارچه. السلام علیکم عزیز دوستان. حرمتلی کانالیم از ابوناچیلاره هم در یوتیوب فعالانانچیلاره. من بیکنی سنم 25 آگوست هفته کنیگه یکشنبه. اندیشان لایات بالخشتو منه. بالخشور و مال بازار نخلار نیکوسات رو بکش که حرکت کلام. البته ویدیولارم از آخر گهچی گرفت. دوست و برادرلر که اولش پیستر. خانه اونده ویدیولارم از باش دادیم. اگر این شروع بود کوچک؟ یکتیارم. 7,500,000 سوم. اما کوچک یریلیلر یریه که. 7,500,000. اگه بکاله شروع بود هرمیله. 10,500,000 سوم بوده شو نواز. یخش نواز هکن. لکن بازارلر سال کاتکن یوکسی هست. لکن یخش 10,500 گذور. کوچکتریم زور هکن. اگه نشون بود شیبت. 8,500. 8,500,000 خوناجن. آبشکش کتیا. این دوست بازارلر یکی رو بازارلر دن نه نوالان بله بود کتیم. اگه نشون بود. 16,000,000. بالاست خوناجن من آواز می. خوناجن. بالاست خوناجن. سرالی بود. 16,500,000. بو یه نبالة نشون بود نکی. نه چه؟ نه چپ لیه؟ کس کاری ولی که نور خالد رو کتیلیم؟ نه لان ساتش مات ده نه چپ لی سات کنن سورا مادی گه اتش مات. ات مات هکی ساتل مات ده. 10,500,000 500,000 سوم شو بریارم اشاردن ود بگن ود کن یوش داره اش نکه نو باسه کن. Kırgızistan'dan çıkaran yine ama. Kulağı da elini ara durup diyor. Ayak kolları yan. Bak o teki 11 yarım. Bunun 10 yarım. Bunyat Bey güzel ki. Yavaş köçetlerden kürsat tut gitmemiz. Hanımda başladı. Hunacılar katı orada. Hunacılar sonra bir abunacılarımız gibi. Hakkı nakları ne çıkılırken bunlardı? 5,000,000 sondan kemi var. Ne istersiniz? Ya koyuk suyu gıca mı? Koyuk suyu gıca 5,000,000 sondan kemleri var diye yaptı. Kız kadı yola gelin onları kaldırıp getirelim mi? İçinde navasları yan var mı? 94'lü. 997. Neçi? 997. 997. 27,88. 27,88. Kimge kızı kola diyen Musa alakaya çıkı uğraslar. Mansur kayıt da ki. Koyuk suyu gıge yapır da kemiz. Aki yakkası ki onun sarığı neç bu? 5,5 kemi bu. 5,500,000 son kemleri bu. Kemleri sizde. Aç polvan uşap durup dike. Maladis. 5,5 son kemi bu. Novos sen içi ya ki? Havas yani 6,500,000 som kemi var deyipti. Boyları şu 1 metre yakın çıkıp oladigyan 90 filüsüdeki mollarda. O 5,5 som kemi var kunacın. O 6,5 kemi var. Değil mi? Havasçı. Hani önde kettik. یواش کوچکتر ده، ستندلر ده نم چکتی منه بازارم از یه. اگه پولاره نیست پولا کم می‌نن؟ فرمی اگه پولاره. 3,000,000 سوم کم می‌باره؟ 3,000,000 سوم کم می‌بار دیشی افتاد کلارم. نه وقتی کلارن کورسی تامس. ستندلری کنن لیکن یه نس ناجر اگه. داس خوناجم بیتاس. Ne şükür bu oldu ki? Ne var? Hazır ki çıkıp gitken. Bilmeziz mi? Ne şükür bu oldu ki bu? 8,5. 8,5. Bu ki ya ki? 10,000,000. Bu ne yapmak güzel ki? 10,300,000 sol. Hop. Aka bu sotildimi? Nech pul bo'ldi? 16,000,000. 16,000,000 so'm bo'pti shu katta buqa.
yemlashga tayyor variantlaridan. Kilosini bilib o'tib ketamiz. Qani necha puldan tushdi ekan? Shu novvasimiz 412 kilo chiqdi. 16 million so'mga olishibdi. Navbatdagi yosh ko'chat novvoschalarni bilib o'tib ketamiz. Shu 1 yasharga yetib borib bormagan novvoschalar. Pullari necha pul ekan, aka? 82 qilish. Necha pul narx aytyapsiz? 9.5 million narx aytyapti ekan. 82 qilish. 9.5ga olishibdi bu. 9.5ga olishibdi. 8 million 200 ming so'm qilishibdi mana. Necha pulga bo'lsa berib yuboramiz, ukaxon? 8.5ga bo'lsa berib yuboramiz deyapti. Qiziqadigan akalarimizga nomerini qoldirib o'tkazamiz. Telefon nomeringizni ayting. Mabodo sotilmasa telefon nomerini ayting. 99 109 86 55. Aloqaga chiqaverasizlar. Qirg'izistonda yosh ko'chat novvoschalari savdolari bo'lib turgan joylaridan. Bo'ylari berigisiniki 1.5 fil ustida chiqadi. Narigisiniki 1.10 fil ustida. Ko'chatlari chiroyli. Savdolari bo'lyapti. Aka jupiga necha pul berdingiz? Necha pul beryapsiz? 92. 9200 ming so'm narigisiga savdosi bo'lyapti ekan. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin deganlaridan ko'rsatib o'tib ketamiz. Shaxlari kalta variantlardan, arqalari ham pachka ekan. Bo'sh akalar, bo'sh, bo'sh. Aka pullari necha pul aka? 97 qilishdimi? O'z necha pul narx aytyapsiz? 10.5 million so'm akalarimiz narx aytyapti. 9 million 700 ming so'm savdolari bo'ldi deyishyapti. Berishmapti. 97ga berishmapti. Endi yosh o'spirin yaxshi novvoschi ekan. Simental necha pul bo'ldi aka? Pulini bilmadi. Bitta bola yetalab kelyapti mana shu novvos. Katta ekan. Necha pul bo'ldi ukaxon? Necha pul bo'ldi? Oyog'i og'rib qolibdi-da buni. Bo'lmasa yosh bola yetalayolmaydi. Bozorda. Buni ham savdosi bo'lyapti ekan, hozir bilib o'tib ketamiz, necha pul berishyapti ekan. Necha pul beryapsiz aka? 87. 8 million 700 ming so'm savdolari bo'lib turibdi ekan shu novvos. Hali 97 degandan ancha yirik u. Endi parodasiga bog'liq, lekin o'zimizni mesli paroda olay ekan xolos. Haliga yo Gallandski yo Toshkent paroda emas. Aka hormanglar, bu yerda necha pullar, necha pulga o'rmonlar bor aka? 11 milliondan berdi mashinaga, uchtasiga 11 million so'mdan berdi, bermayapsiz. Moyga 9 million. Moyga 9 million so'm berdi. Qiziqadigan akalarimizga nomer qoldiraylikmi aka? Ayting. 94lik. 547. 86 96. Kimga qiziqadigan bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Manzil qayerda aka? Akalarimizni manzillari Norin To'tadan aka. Manosiga 9 million 200 ming so'm savdolari bo'pti. Ko'chatlari chiroyli ekan. Manosiga 11 million 1 2 3 osiga 11 million so'mdan pul berishibdi. Akalarimiz berishmayapti ekan.
nomerlarini qoldirdi. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Bu olnisi. Agar 10 yerimga qizgan beramadigan bo'lsa, mashina qatti bo'lsa, marcha. Agar 10 yerimda, ha, mashina qizgan bo'lsa, bo'ladi, bo'lmasa 10 yerimda mashina qatti. Bekor, patan. Yo'na qizlarni bilmaysiz, mayli, jon aka. Bu qoyilib. Ey, endi. Ha, o'rganing. Ma'da qo'lda beray. Bu endi 100 ming qizmi, masalan. 500 ming so'm qoladi. Nech pulga, aka? 500 ga. Motor ishqimaydimi, avtobus? Ha, motor ishqimaydimi, aka? Bu nech pulga olyapsiz? Nech pulga olyapti akamiz? 10.5 ming. 10.5 million so'mga olyapti. Lekin yaxshi buqa ekan. Endi buni sheriklari mana shu buqalar ekan. Mana shu buqalar ekan. Aka nech pul bo'ldi? Nech puldan bo'ldi aka? 43 ming. 43 ming so'mdan taroziga. Katta buqalar, semiz buqalar 43 ming so'mdan. Katta buqalardan narx-navolarini bir qator bilib oldik. Nech pulga taroziga qo'yishyapti? Nech pulidan, nech pulga davr. Ikkita buqa urishib ketdi. Yosh ko'chat Qirg'izistonning buqalari qatoridan mana shu buqa ham olinib shekilli. Akalar olindimi bu? 10 million 300. 10 million 300 ming so'm bo'libdi. Mana shu buqa ham olinibdi. Yosh Qirg'izistonda novozchasi. Akalarimiz olishibdi, ammo ko'chatlari chiroyli ekan. Aka buni puli nech pul bo'ldi? 11 million so'm bo'ldi. 11 million so'mga olishibdi. Katta fildagi 10.5 bo'libdi, bu 11 million bo'libdi. Undancha kichikroq endi sifati bor. Keyin zoti bor pul bo'lyapti. Yaxshi. Shu aytayapti, savdolar qattiq bo'lyapti ekan. Bu ham olindimi aka? Nech pul bo'ldi? 9 million 300 ming so'mga olishibdi mana shu buqani. Pullarni sanashyapti. Hormela, buqalar zo'rmi deryapsiz-ku? Tuzimsiz? Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi, charchamayapsizmi? Olyapsizlarmi charchamay? Nechta buqa bor endi sizda? 3 dona qoldi hozir. 3 dona qoldi. Pullari nech pul? Yengilroq qilib aytavering. 10.5 dan bermayapman hozir. Qaysini? Bor, 2-3 uchalasi. Mana shu uchalasini 31.5 million bermayapti. 31 million 500 ming so'mga bermayapti ekan. Ozmoz qo'ysa bitami? Bitadi, bitta. Nomerni ayting. 99lik. 99lik. 890 5960. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Narigisini 12.5 ga sotdim hozir. Manosini 12 million 500 ming so'mga sotibdi manosini. Bunisini 10.5 million so'mdan savdolari bo'libdi, berishmabdi. Bo'ylarini ham aytib o'tib ketamiz. Biri 15 plusida chiqadi. Biri 10 emas, biri 15 plusida chiqadi. Biri 15 ga olaveringlar. Manzil qayerda edi? Manzil Chinobod, Norin. Manzil Chinoboddan Norin degan joydan ekan. Aloqaga chiqaverasizlar. Lekin ko'chatlari yaxshi. Betali kelishilgan holda bo'lmaydi bizda ish. Priyamoy tas-tas kelinadi, videoga olib, nomerlarni qoldirib o'tib ketaveramiz. Bozoringizni bersin. Lekin mashinangiz o'ta kuchli ekan ichida. Mashinangiz kuchli ekan. Uchovi ham zo'ru, endi uchovining ichida ham zo'ri mashina. Yosh ko'chat muvassalaridan so'ragan obunachilarimizga sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Hormanglar. Tuzimizda olyapsizlar. Nechta buqalar bor endi sizda? 10 ta. 10 ta. 10 dona akalarimizning buqalari bor ekan. Yoshlari qanaqa bularni? Yoshlari 1 yashardan o'tgan, shu 1.5 yashar atrofidagi novvoschalar.
Betel neç pullar neç pulga doğru bu kadar iz var. Her yıl özüye kadar. En kişiden tartın. 10 milyon pul yaptı, 8 milyon pul yaptı. Yok yok, çünkü neç pullar neç pulga doğru. Narkati yapsız. 10 yarım ben. Hı hı. 9 milyon so'mdan 10.5 milyon so'mgacha kamlari bor, buqalari bor ekan. Aytilayotgan narxlar muhim emas. So'rab olaverasizlar. 9 milyon so'mdan 10.5 milyon so'mgacha narx aytishyapti. Yoshlari shu 1.5 yashar atrofida, 1 yashardan o'tgan novoslar. Telefon nomeri ayting. 77 li. 019. 0492. Maşa 2 ucubiga neç bir bo'lyapti savdosi? 10 bo'lyapti. Monosini 10 million. Monosini chi? Buni hali savdolari bo'lmadi. Monosini 10 million so'm qilyaptikan, narigisini hali savdolari bo'lmadi. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Mobodo kelishib qolsa dastlabki xizmatlari bor. Yemoq ichmoqiga havolatlari ham bor. Bo'ldi, aloqaga chiqaverasizlar. Mashinaning savdolari qattiq bo'lyapti. Bilib o'tib ketamiz. Mashin buqani hozir savdosi bo'lyapti. Akalarimiz savdo qilib turgan joylaridan. Shu buqani hozir savdosi bo'lyapti. 12 million 600 ming so'm savdolari bo'lib turibdi, berishmayapti. 12 million 600 ming so'mga. Endi o'tib bir sigir bozorlarida ham ko'rsatib o'tib ketamiz sizlarga. Yana 100 ming so'm qo'shsa, abaya bo'lsa bitadi-da uni ishi. Sir sigirlardamiz. Qani, mana shu xunajon nech pul bo'ldi ekan? Aka nech pul bo'ldi, barakasi, hormanglar. 10 million 700. Bu maqom. Zo'r aka. Rasa baqadi yon aka. 10 million 700 ming so'm bo'ldi. Yo'q, yo'q, chiqarmayman sizni. Ko'chatlari zo'rlaridan, semiz variantlaridan. Bormay to'g'a, charchamayapsizmi? Nech kunlar qaytyapsiz? Tuzi rahmat. 12 million so'm tog'alarimiz narx aytyapti ekan, semiz xunajin. Yoshlari yosh, kuraklarini ham chiqarmagan. Savdolari qanaqa bo'lyapti o'g'il? 11 million so'mga ozgina o'tib bering deyapti ekan, tog'alarimiz berishmayapti ekan. Bozoringizni bersin. Lekin xunajin ham zo'r ekan, ko'chatlari ham zo'r ekan, yaxshi boqishibdi. Xo'p, mana savdolari bo'lib turibdi shu qisir sigirga. Yemlangan variantlardan ekan. Bular olmay qo'yver deyapti, bo'pti, olmadik. Savdolari bo'lib turibdi. Sir sigirda 6 million 500 ming so'mga so'rashib turibdi ekan. Berishmayapti ekan. 6 million 500 ming so'mga. Narxona bergandan keyin 6.5 million so'm akalarimiz pul beryapti, qo'shing beramiz deyapti akalarimiz. Necha tuqqan aka? Buning bitta tuqqan bor. 3 ta tuqqan. 3 ta tuqqan aka. Bu olindimi aka? Necha bo'ldi, to'g'a? Sotmadi, sotmadi. Necha pulga? 9.300. 9.300 mingga sotishmayapti. Qisir sigir. Yosh ekan u. Yana bolalar qatoridamiz, yana bola sigirlardan ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Sut ko'plaridan yoki ro'zg'or boblaridan ko'rsatib o'tib ketamiz. Bolasi novvozcha ekan aytdi. Bolasi novvozcha. Hozir egasidan ma'lumotlar. Hormanglar. Assalomu alaykum. Hormanglar. Charchamayapsizlarmi? Tuzimisizlar? Ha. Pullari nech pul ekan, tog'a buni? Yaqin aytyapti, 15 million. 15 million so'm tog'alarimiz narx aytyapti ekan, yaqin qilib. Nechinchi bolasi, yonday bolasi? Ikkinchi bolasi. Yonday bolasi, ikkinchi bolasi. 6 kuraymi? 6. Tishlari 6 ta, ikkinchi bolasi. Sutlari nechta? Suti 8 litr suti bor. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, hozir telefon nomer berib o'ramiz. Ayting nomeringizni. 93 li. 784 35 00.
3500 kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Endi kelishishga osonroq bo'ladi. Narxlari necha pulga boryapti? 14 million 400 ming so'm hozirgi realni bo'layotgan savdolari 14 million 400 ming so'm savdolari bo'layotgan sinamoqqa beraveramiz deyapti. Puldan olib qolib sinab olsanglar bo'laveradi. Nomerlarni qoldirdik, aloqaga chiqaverasizlar. Manzil qayerda edi, tog'a? Manzil. Manzil. Manzil Baliqchi markaz. Baliqchini sentrdan ekan, tog'alarimiz aloqaga chiqaverasizlar. Bunyodbek uzaki. Bolasi novvoscha. O'zimizni ro'zg'or bo'lib sigirlardan. Ko'rsatib o'tib ketamiz, ko'rib qo'yasizlar. Pulu neç pul aka buni? Pulu neç pul aka? 15 ga beraveramiz. 15 ga beraveramiz deyapti akalarim. Nechinchi bolasi? 4-chi bola. Yondagi bolasi 4-chi bolasi. Ustini nechtaga berasiz? Ustini nechtaga berasiz? Nima o'zi bu? Ustini 5 litrga beraman. Ustini 5 litrga beradi. Nomeringizni ayting. 95-lik 95-lik 218 41 44 kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar 15 million so'mga bo'lsa berib yuboramiz deyapti ozgina kamini qilib beradi hech kim aytganiga sotmaydi qaror kompaniya bu Bunyodbek uzaki ama sigirni bo'ydorliklari o'ta bo'ydor emas duru 15 atrofidan chiqib qoladi sigirni bo'ylari aloqaga chiqaverasizlar Manzil qayerda aka? Manzilingiz qayerda? Baliqchidan. Baliqchini sentridan ekan akalarim. Bugun bari baliqchilik akalarimiz sigirlarni sotgani olib chiqishibdi-da. Narigisi ham siznikimi? Narigisi ham siznikimi? Narigisimi? Ha. Buni necha pulga berib yuborasiz? Bo'ladigan. 15.5 beraman. Buni 15 million 500 ming so'mga beraman deya. Bolasi xunajini? Bolasi xunajin 15 million 500 ming so'mga bo'lsa berib yuboraman deyapti. Nomerlarni qoldirdik. 3-chi bolasiga ekan. Ustini nechtaga beradi? 8 taga beradi. Sinab olaverasizlar. Aka bozoringizni bersin. Ammo bu sigiri zo'r. Narigindan ancha kuchli. Mana yelinlar ya. Oq yerdan ekan. 8 ta sut ketyapti. Navbatdagi ena bola sigirni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Savdolari menimcha bo'lib turibdi, yana bilmayman. Bolasi novvoscha ekan. Sigirni o'zi ham yosh ekan. Yosh shekilli. Nechinchi bolasi aka? Yondagi bolasi birinchi bolasi. Pullarni yengil qilib aytavering aka. 19 million so'm kamlari bor. Kamlari sizlarda. Ama endi narxni Sizcha baland aytganga o'xshadi-yu, lekin sigir ham yaxshi sigir ekan. Sigirni bo'ylari ham shu 1.20 kilosida chiqib qoladi, yosh ekan ama. 19 million so'm kami bor. Nechta sutga berasiz? 5 ta. 8 taga beraverasiz. 7 ta deng aka. Sog' olsa 8 ta sut chiqsa xursand bo'ladi. 7 ta sutga olaverasizlar 19 million so'm kami bor. Telefon nomeringiz. Bermasam bo'lmaydi. Bersiz ham bo'laveradi. Endi misol uchun kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqadi aka baribir. Akalarimizni har dori chetda ekan, chetda sotib ketamiz uka deyapti. Hozir realni bo'layotgan savdosi necha pul beryapti aka? 16 million 500 ming so'm savdolari bo'layapti. Ham bolasi novvoscha shved sigir, yaxshi sigir ekan ona. Yoshlaridan ko'rsatib o'tamiz. Yaqinda tug'ilgan ekan. Nechinchi bolasi aka? Xormang, assalomu alaykum. Birinchi bolasi. Ikkinchi bolasi ekan. Mana evib turibdi. Buni kimga 600 ga? Buni 2 million 600 ming so'mga olib sotar ekanlarimiz olishibdi. Qiziqadiganlarga nomer qoldiraveramizmi aka? Qiziqadiganlarga nomer qoldiraveramiz. Mol sotilmaydi ekan. O'zlari boqishar ekan. 12 million 600 ming bolasi xunajin ekan. Bolasi novvoscha savdolari bo'lib turibdi. Mashsiga. Tomlari ham yaxshi ekan.
savdosi bo'lyapti. Necha pul berishyapti o'g'il? Necha pul? Necha pul beryapsizlar? 16 million 400. Zo'r bo'lyapti. 16 million 400 ming so'm. Bolasi novvoscha, lekin haligi narigi sigirlardan ancha yirik, endi realni bo'layotgan savdosini ko'rsatyapsiz. Menimcha bu bolasi 4-chi bolasi. Sigir. Ulardan olaman. Bo'ldi, navbatdagi sigirlarni ham sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Bolasi novvoscha, ikkovsining ham bolasi novvoscha variantlaridan. Pullari necha pul? 30 million so'm bo'ladi. Jupiga 30 million so'm savdosi bo'ladi. Endi savdosi bo'lib turibdi ekanda, men misol bo'lmasa nomer ham qoldirib ketardim. Endi mabodo kelishib qolsa, endi sotilib ketsa sotilib ketdi, qiziqadigan akalarimizga nomerlarni qoldirib o'tib ketamiz. Bo'zaylar ham lekin polvoncha ekan. Qiziqadiganlarga nomer qoldirib o'ramiz akalar. Senda pastelni. 95 lik. 3ta 0 7340. Qarang, mabodo telefon qilib, kelishib qolsanglar, pullardan sinamoqqa qolsa, misol uchun bermayman. Pulni bermayman, olib ketaverasizlar degan. Sinab bemalol sinab olaverasiz ekan. Kelishaveradi aka, bunaqadan ko'p. Bunaqalardan serob ekan. Hozir ham mashinalarda savdosi 30 million so'm bo'lyapti ekan. Bolasi novvoscha, ikkovsiniki ham. Bu sigirlarni nechtadan sutga beraverasizlar? Ha? 7tadan sutga beraverasizlar, beraverar ekan. Endi bemalol 7ta sut bersa kerak menimcha sigirlar. Sigirlar ham yaxshi ekan. Ama tutamları ingichkaroq ekan. Hurmatli obunachilarimiz, hammalarga, chorvalarga, oilalarga Allohdan barakali kun tilagan holda videolarimizni yakunlaymiz. Videolarimizda kamchilik, xatolar bo'lsa, o'z uzrlarimizni so'rab qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.